Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan juda ham qiziq narsani ko'rib chiqamiz. Juda ham ko'pchilikning savollari va iltimoslariga binoan qanday qilib xotirani yaxshilash mumkin? Qanday qilib so'zlarni tez yodlab olish mumkin? Mana shu savollarga javob beraman, ya'ni qisqagina lifehack ko'rsataman. Tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Agarda siz rus tilini tushunsangiz, ammo gapirishga qiynalsangiz, kamroq grammatika bilib ko'proq suhbatlashishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, unda biz sizni o'quv markazimizga taklif qilamiz. Bizning o'quv markazimizda aynan mana shu tematikada darslar o'tiladi. Agarda siz Moskvada emas, boshqa joyda bo'lsangiz, unda hech qisi yo'q, bizning onlayn kurslarimizga qatnashingiz mumkin. Malakali o'qituvchilarimiz yordamida yoki mening yordamimda bemalol rus tilini o'rganishingiz mumkin. Agarda xohishingiz bo'lsa, unda biz sizni kutamiz. Ekranlarda ko'rsatilayotgan raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. So'zlarni tez va oson o'rganib olishimiz uchun bizga kerak bo'ladigan narsalar: oddiy qog'ozcha va ruchka. Buning yordamida biz qanday qilib so'zlarni tez o'rganib olishimiz mumkin? Qog'ozchaning bir tarafiga biz yodlamoqchi bo'lgan so'zimizni yozib olamiz. Например, берём слово гулять. Va вот yozib oldik ruschasini, buning orqa tarafiga esa buni o'zbekchasini yozib olamiz. Ya'ni sayr qilmoq. Xuddi mana shu tarzda, vot orqa tarafiga yozib oldik. Xuddi mana shu tarzda biz nechta so'z yodlamoqchi bo'lsak, mana shuni so'zlarimizni yozib olamiz. Men oldindan tayyorlab qo'ydim siz uchun, shuning uchun bizga ishimiz ancha osonlashadi. Keyingi qiladigan ishimiz, nimaga e'tibor qaratishimiz kerak? Biz o'ng tarafini, ya'ni o'zbekcha yozilgan tarafini olamiz. So'zni 2-3 marta takrorlab olasiz bundan oldin albatta va siz so'zni olasiz. Например, bu yerda yozilgan ko'rish. Ko'rish. Siz buni tarjima qilib ko'rasiz. Agarda to'g'ri tarjima qilsangiz, смотрите, вот ko'rish. Orqasini qarang, смотрите. Demak, men bu so'zni topdim o'ng tarafga. Вот, keyingi so'zimiz do'konga borib kel. Men bu so'zni tarjimasini eslay olmadim. Demak, men buni chap tarafga qo'yaman. Xuddi mana shu tarzda so'zlarni aytishni boshlaymiz. Topganingizni o'ng tarafga, bilmaganingizni esa chap tarafga. Va oxirida solishtirib ko'ramiz. Qaysi tarafga so'zlarimiz ko'proq tushdi? O'ng tarafdagi so'zlarimizni bir chetga olib qo'yamiz va chap tarafdagi, ya'ni biz eslab qola olmagan so'zlarimizni olib, xuddi shu tarzda yana davom etamiz. Yana bir qayta o'qib olamiz ruschasini va o'zbekchasini hamda xuddi mana shu tarzda yana davom etamiz toki varaqlarimiz chap tarafda qolmagungacha. Mana shu tarzda siz bemalol so'zlarni o'zlashtirib olsangiz bo'ladi va bir kun davomida 20 ta, 30 ta, balki 40 tagacha so'zlarni yodlab olishingiz mumkin. Bu juda ham yaxshi yordam beradi va xotirangizni charxlashga juda ham foydasi tegadi. O'ylaymanki, sizga bugungi qisqa videoyimiz manzur bo'ldi. Sizlar bilan keyingi qisqa videolarda ko'rishib qolguncha, xayr.